Abdurahim Shoshi kim o'zi domla debdilar Botirjon Ismatullayev. Kimligi noma'lum troll. Ya'ni trollar haqida meni pozitsiyam shaxsiy pozitsiya emas edi. Men yuqorida ilmiy asosda o'shani belgilab berishlik uchun ba'zi gaplarni gapirdim. Troll kompaniyalarining bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda alohida faoliyati bor. Troll o'zini aslini berkitib olib, jiddiy mavzularda provokativ faoliyat olib borayotgan maxluqlarga aytiladi. Troll lug'atda maxluq degani o'zi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'sha kimligi noma'lum bo'lgan, orqasida kim turganligini isbotlab bo'lmaydigan profillarga troll deyiladi. Faqat shuni o'zi emas, ular o'sha profil bo'lib olib, musulmonlarning ichida provokatsiya bilan shug'ullanadi, fitna bilan shug'ullanadi. Bor mavjud muammolarni terib-terib olib, o'sha muammolardan butun ummatni aybdor qilish bilan shug'ullanadi. Masalan deylik, bir kimningdir mas'uliyatsizligi bilan bir muammo bo'lsa, o'sha muammoni olib, shuni hamma musulmonlar aybdor bunga, imomlar aybdor, ulamolar aybdor deb o'sha muammoni gullataveradi. Shular trollar shular. Trolling deyiladi o'zi bularni. Ya'ni mavzuni asl mohiyatdan chalg'itib butunlay ya'ni ijtimoiy tarmoqda ishtirok etib turgan odamlarni fikrini boshqa tomonga burishga urinish. Shu harakat trollar tomonidan qiladi. Abdurahim Shoshiy degan bu Facebookda bu bola, bola emas bu, xotin ham bo'lishi mumkin, hezalagan bo'lishi mumkin, gey ham bo'lishi mumkin, bilmaysiz uni. Chunki mana shunaqa qilib musulmonlarni avval asl chegaradan chiqarishlikka xizmat qilsa, ikkinchi etapda keyingi o'zining razolat, jirkanch ishlarini qilishi mumkin. Missionerlik faoliyatlarida bu ishlab chiqilgan faoliyat. Missionerlar bor, ya'ni nasroniylashtirish uchun alohida kompaniyalar mutaxassislar yetishtiradi. U mutaxassislarning birinchi etapi kelib o musulmonlarga san nasroniy bo'l demaydi. Ular kelib birinchi o'rinda islom dinining oyatlariga musulmonlarning qalbida shubha uyg'otishga harakat qiladi. Nasroniylik haqida gapirmaydi. Oyatlarni gapiradi. Mana bu oyat bunga teskariyu, bu oyat bunga zidku, mana bu hadis bunga zidku deb musulmonlarni o'zining e'tiqodiga shubha uyg'otadi. Shubhadan keyin ularni islomdan voz kechishligini harakatida bo'lishadi. Bu voz kechishlik dan keyin 3-chi etapda keyin inson dinsiz yasholmaydi, unga din kerak, ana shu din ma'noda nasroniylik mana sizga deydi. 4-chi etap keyin mustamlakachilik siyosati yuradi. Chunki musulmon mamlakatlarda nasroniy diniga o'tgan odamlar mahallada qo'ni-qo'shni, yori birodar o'rtasida janjalga sabab bo'ladi. Qabristonlarga ularni qabul qilishmaydi, janozalari o'qilmaydi, tapolon janjal bo'ladi, ularni haydash, urush, mahalliy nizo chiqadi. Bu nizolarni keyin bostirish uchun diniy erkinliklar bo'g'ilyapti bu joyda. Biz bularga yordam berishimiz kerak deb qurolli holda kirib kelinadi keyin. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan diniy erkinlikni ta'minlash uchun keldik deyiladi. Bu fitna nazariyalar emas. Bular nazariyot emas, amaliyotda bo'lgan ishlar. Sharqiy Temurni shunday qilishdi. Sharqiy Temur deb YouTube Google'ga qidiring, tarixini o'rganing. Hozir yarmi nasroniy bo'lib ketdi. Musulmon mamlakatida shu joy. Xuddi shu ishni qilishdi. Sharqiy Temurdagi musulmonlar aytadiki, nasroniylar bizga kelgan paytida ularning qo'llarida Injil, bizni qo'limizda yerlarimiz bor edi. Keyin bir muddat o'tgandan keyin ularni qo'lidagi Injil bizni qo'limizga o'tib, bizni yerlarimiz ularni yerlariga o'tib ketdi degan. Siyosat, mustamlaka siyosati shu. Mana shu uslub islomga bo'lgan hujumning barcha jabhalarida qo'llaniladi. U xoh dahriylikka da'vat qilayotgan bo'lsin, xoh payg'ambar alayhissalotu vassalomni haqorat qilayotgan bo'lsin, xoh islom ulamolariga shubha uyg'otayotgan bo'lsin, xoh Abdurahim Shoshiy bo'lib olib musulmonlar orasida turli fitnali nazariyalarni tarqatayotgan bo'lsin, bularning barchasi islom ummatini parchalash uchun xizmat qilayotgan usullar bular. Bularni shuning uchun aytamizki, islom dushmanlari bular. Islomga do'st profillar emas bular.